Endi mamlakatimiz hayotiga oid yana bir tarixiy voqelik tafsiloti bilan dasturimizni davom ettiramiz. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizning 6 hududida barpo etilgan 5 quyosh va 1 shamol elektr stantsiyalarini ishga tushirish va tarmoqqa ulashga bag'ishlangan tantanali marosimida ishtirok etdi. Muddatda va uzoq kelajak uchun O'zbekistonning energetik siyosati bu aholini va o'sib borayotgan iqtisodiyotni strategik va barqaror sifatli energiya manbasi bilan ta'minlash. Bu borada joriy yilda mamlakatda tub burilishlar davri bo'ldi. Yangi bosqich boshlandi. Prezident tashabbusi bilan 30 yil e'tibordan chetda qolgan soha modernizatsiya qilinmoqda. Katta miqdordagi misli ko'rilmagan ko'p milliard dollarlik kapital jalb etildi. Tarixda bo'lmagan yangiliklar, shamol, suv, quyosh kabi yirik muqobil energiya stantsiyalari ishga tushirilmoqda. Har bir strategik loyiha, har bir maqsadli qadam bu 36 milliondan oshiq inson taqdiriga taqildor. Shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyevning siyosiy irodasi, yuksak diplomatiya natijasi. Bugun mamlakatda dunyoning eng nufuzli Yaponiya, Qatar, Fransiya, Xitoy, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Niderlandiya kabi mamlakatlarning kompaniyalari katta ishonch bilan kirib keldi va aynan mamlakatga ishonch tufayli energetik barqarorlikka daxldor loyihalarga to'g'ridan-to'g'ri investitsiya tikdi. Shu bois bugungi muvaffaqiyatlarga har birimiz guvoh bo'lyapmiz. Bularkan u degin keladi. Agar 1991 yildan 2016 yilgacha respublikada 3300 megavatt quvvat ishga tushirilgan bo'lsa, 2017 yildan 2022 yilgacha bu ko'rsatkich 5021 megavattni tashkil etdi. 2023 yil bu dinamikada keskin sakrash bo'ldi desek, mubolag'a emas. Revolyutsion natija 2675 megavatt. Shu faktning o'ziga izohning o'zi ortiqcha. Yoki yana bir jihatni olaylik. Infratuzilmaga daxldor 1991-2016 yillarda 9300 kilometr elektr tarmoqlari yangilangan. So'nggi 5 yilda esa bunday modernizatsiya ko'rsatkichi 45675 kilometrga yetdi. Naqadar farq? Bugun yashil iqtisodiyotga o'tish va uglerod neytralligiga erishish davlat rahbari ta'kidlaganidek yangi O'zbekistonning ustuvor strategik maqsadidir. So'nggi yillarda muqobil energiya ulushi 2 barobar oshdi. 2030 yilgacha 27 gigavatt qayta tiklanuvchi energiya ishlab chiqarish quvvatini yaratish bo'yicha ulkan maqsadlarimiz bor. Respublikada yashil vodorod ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirish bo'yicha amaliy qadamlar qo'yildi va bugun yurtdoshlarimiz yangi O'zbekiston tarixiga daxldor yana bir mega tashabbus ro'yobiga guvohlik qildi. Odamlar el-yurt manfaati farovonligi uchun qilingan global muloqot maqsad natijasi. Toshkent Kongress Hall. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Xonimlar va janoblar, yuqori martabali mehmonlarni kutib olamiz. Davlatimiz rahbari mamlakatimizning 6 hududida 5 quyosh va 1 shamol elektr stantsiyalarini ishga tushirish hamda tarmoqqa ulashga bag'ishlangan tantanali marosimda ishtirok etdi. Tarixiy voqelik. Qiymati 2 milliard dollarlik ushbu stantsiyalarning qurilishi o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Uzbekistan has set an ambitious goal to generate electricity from renewable energy sources. The Central Asian region is a strategic market for Masdar. We signed milestone agreements to bring wind and solar energy to Uzbekistan, and we are always open. Thank you.
считать для нас надежный, проверенный, временным, всесторонний, стратегический партнер. Tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nutq so'zladi. Avvalo sizlarning qutlug' yangi yil arafasida yangi O'zbekiston hayotidagi ulkan tarixiy voqea, yashil energetika sohasidagi yirik qo'shma loyihalarni ishga tushirishga bag'ishlangan tantanali tadbirda ko'rib turganimdan juda xursandman. Yaxshi xabardorsiz, biz 5 yil muqaddam qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ko'paytirish bo'yicha oldimizga juda katta maqsad va vazifalarni qo'yib, amaliy ishlarni boshlagan edik. Biz sohani isloh etishni birinchi galda Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki hamda Osiyo infratuzilmalar banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining yetakchi ekspertlari bilan ishni boshlagan edik. Bir qator qonun hujjatlariga o'zgartirish kiritish va yangi qarorlarni qabul qilish orqali energetika tarmog'ida bozor tamoyillariga asoslangan mustahkam qonunchilik bazasini yaratdik. Sohada ma'muriy buyruqbozlik mexanizmlari va monopoliyadan voz kechib zamonaviy boshqariladigan ochiq va shaffof tizimga o'tdik. Xususiy sektor va xorijiy kompaniyalar kirib kelishi uchun qulay imkoniyatlar yaratdik. Energetika vazirligi shuningdek har bir alohida yo'nalish bo'yicha mas'ul va javobgar bo'lgan yangi tashkilotlar tuzildi. Xalqaro maslahatchi va konsalting kompaniyalarini yonlab 2 yil davomida mamlakatimizda quyosh, shamol va gidroenergetikani rivojlantirish imkoniyatlarini puxta o'rgandik hamda eng samarali hududlar xaritasini tuzdik. Natijada chet ellik investorlarning yurtimizga bo'lgan qiziqishi va ishonchi keskin oshdi. İlk bor 100% to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar hisobidan Karmana va Nurobodda ikkita quyosh stansiyasi ishga tushirilib, shu kunga qadar 1 milliard kilovat-soat yashil elektr ishlab chiqarildi. Bugun esa mamlakatimiz tarixida yana bir yorqin sahifa ochadigan muhim hodisa. Umumiy quvvati 2400 megavat bo'lgan 6 yirik quyosh hamda shamol stansiyalari tarmoqlari ulanmoqda. Jumladan, O'zbekistonning yaqin do'sti va keng qamrovli hamkori bo'lgan Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi tomonidan Jizzaxda, Samarqandda va Surxondaryo viloyatlarida 3 ta quyosh elektrostansiyalarining birinchi bosqichi barpo etildi. Bundan tashqari, ushbu nufuzli kompaniya Tomdi tumanida qurayotgan zamonaviy shamol stansiyasining 100 megavati ishga tushirilmoqda. Gejoba kompaniyasi bilan esa Buxoro va Qashqadaryodagi quyosh stansiyalarining dastlabki 400 megavati generatsiyasi boshlanadi. Eng e'tiborli tomoni, ushbu barcha loyihalar davlat xususiy sheriklik asosida to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar hisobidan amalga oshirildi. Umumiy qiymati 2 milliard dollarlik loyihalar hisobiga yiliga 6 milliard kilovat-soat elektr ishlab chiqarilib, 2 milliard kub metr tabiiy gaz tejaladi. 2 million xonadon uzluksiz va kafolatli elektr energiya bilan ta'minlanadi. Sanoat va xizmatlar sohasida 4 milliard dollarlik qo'shilgan qiymat yaratiladi. Bizning strategik sherigimiz va yirik savdo hamkorimiz bo'lgan Xitoy ishtirokidagi loyihalar ilgari tajribada kuzatilmagan juda qisqa muddatda 9 oy ichida ishga tushirganini alohida mamnuniyat bilan ta'kidlamoqchiman. Jahonda ishlab chiqarish zanjiri va logistika bilan bog'liq muammolar qanchalik murakkab ekaniga qaramay, biz bu borada Goldwind, Sungrow, Jollywood
Longi kabi kompaniyalar bilan samarali ishlarni olib bordik. Fursatdan foydalanib bugungi tadbirlarimizda qatnashayotgan Mazdar kompaniyasi rahbari Muhammad Al Ramahi janoblariga rahmat deb aytsak, O'zbekiston ordeni sizga yarashibdi. Men kelajakda buni ikkita qilishga ham tayyorman dedim. China Energy vitse prezidenti Wu Yun janoblariga alohida rahmat aytmoqchiman. Gejoba kompaniyasining raisi Lin Siyadan janoblariga ham alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bunyodkorlik ishlarida faol ishtirok etgan Dong Fang, Smek, Sepka va boshqa kompaniya rahbarlariga, nufuzli xalqaro bank moliya institutlariga, loyihalarga munosib hissa qo'shgan barcha xorijiy va mahalliy mutaxassislarga, quruvchi muhandislarga butun xalqimiz nomidan samimiy minnatdorchilik bildirmoqchiman. Hurmatli tadbir qatnashchilari, biz nima uchun yashil energetika rivojiga bu qadar katta rag'bat va e'tibor beryapmiz? Chunki biz eng avvalo 2030-yilga borib sanoat hajmini 2 barobarga oshirishni, metallurgiya, neft, kimyo va mashinasozlik kabi sohalarni sifat jihatdan mutlaqo yangi darajaga ko'tarishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Umumiy qiymati 150 milliard dollarlik 500 dan ziyod yirik sanoat va infratuzilma loyihalarini amalga oshirishni ko'zlaganmiz. Bu ulug' niyatlarga erishish uchun bizga kafolatli va barqaror energiya resurslari, suv va havodagi zarur hisob-kitoblarimizga ko'ra, kelgusi 6 yilda mamlakatimizda elektr energiyasiga bo'lgan talab hozirgi 83 milliarddan 120 milliard kilovatt soatga o'sishi kutilmoqda. Buni birinchi galda qayta tiklanadigan energiya hisobidan qoplaymiz. Ikkinchidan, biz global muammoga aylangan iqlim o'zgarishining salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha tinimsiz izlanyapmiz. Xalqaro summitlarda muhim taklif va tashabbuslarni faol ilgari suryapmiz. Yaqinda Dubayda Birlashgan Millatlar Tashkiloti iqlim o'zgarishi bo'yicha konferensiyasi doirasida dunyo mamlakatlari yashil generatsiyasini 3 barobar oshirishga kelishib oldi. O'zbekiston ushbu tashabbusni to'liq qo'llab-quvvatlaydi va 2030-yilgacha yashil energetika manbalarini 27 gigavatga yetkazish uchun faol investitsiya siyosatini ishchil davom ettiradi. Uchinchidan, mamlakatimizda yashil energetikaning nihoyatda ulkan salohiyati mavjud. Yaratganning o'zi bergan bu buyuk imkoniyatdan unumli foydalanish va xalqimiz manfaatlariga yo'naltirishimiz zarur. Sohani rag'batlantirish maqsadida quyosh panellari o'rnatishga imtiyozli kredit va subsidiyalar ajratish, ishlab chiqarilgan elektrni kafolatli sotib olish bo'yicha quyoshli xonadon tizimi yo'lga qo'yildi. Shu yilning o'zida yurtimizda 50 ming xonadon va tadbirkorlar tomonidan quyosh panellari o'rnatildi. Mamlakatimizda 7 milliondan ortiq uy-joy borligini hisobga olsak, bu investorlar uchun katta bozor yaratishni alohida qayd etib o'tmoqchiman. 4-chidan, hozirgi kunda global miqyosda yashil energiyadan ishlab chiqarilgan mahsulotlarga alohida ustunlik berilmoqda. Yashil energiya sertifikati keng joriy qilinmoqda. O'zbekiston kelgusida aniq reja va qat'iy sa'y-harakatlar orqali yashil energiyani Osiyo va Yevropa mamlakatlari bozoriga ham yetkazib berish bo'yicha dastlabki qadamlarni tashlayapti. O'zbekiston faqat bugungi kunda emas, ertangi kun bozor qayerdaligini ham kafolatlangan ta'minlash bo'yicha chora-tadbir qilyapti. 5-chidan, ushbu soha sanoatning boshqa tarmoqlari va servisini rivojlantirishga juda katta ijobiy turtki beradi. Bugungi loyihalar doirasida 100 million dollarlik elektr jihozlari va qurilish materiallari mahalliy korxonalar tomonidan yetkazib berilgani ham bu fikrimizni yaqqol tasdiqlaydi. Hozirda yurtimizda 4 ta korxona quyosh panellari, 2 ta korxona metal konstruksiyalar ishlab chiqarishni boshladi. Yashil energiya sohasidagi 50 ga yaqin loyihalar esa qo'shimcha 500 million dollarlik kabel bozorini yaratmoqda. Biz xorijiy hamkorlarimizni butlovchi va ehtiyot qismlar ishlab chiqarishda mahalliy korxonalar bilan yaqin kooperatsiya aloqalarini yanada kuchaytirishga chaqiramiz.
Hurmatli dostlar, biz bugün amalga oshayotgan ulkan ishlar tarmoqda boshlangan katta islohotlarimizning navbatdagi yaqqol amaliy natijasidir. Bu chora-tadbirlarni ishchil davom ettirib, raqobatli bozor mexanizmlariga bosqichma-bosqich o'tib boramiz. Xususan, bu yo'lda yaqinda energetika bozori regulyatorni tashkil etish bo'yicha ham muhim qarorni qabul qildik. Hozir yurtimizda 9 gigavatli 22 ta quyosh va shamol elektrostansiyalarini qurish loyihalari ustida jadal ishlayapmiz. Shu bilan birga yangi generatsiya quvvatlarini yetkazish uchun infratuzilmani yanada yaxshilashga alohida urg'u beryapmiz. Kelgusi 5 yilda jami 70 ming kilometr past kuchlanishli elektr tarmoqlari, 22 ming dona transformator, 100 dan ortiq podstansiya to'liq yangilanadi. Shuningdek, 10 ming kilometr yuqori kuchlanishli yangi magistral tarmoqlari barpo etiladi. Hech shubhasiz sizlar bilan kelajakda yangi tashabbuslarni aniq loyihalarga aylantirish yo'lidagi sermahsul hamkorligimizni tobora kengaytirib boramiz. Biz uchun ustuvor bo'lgan bu kabi loyihalarni amalga oshirish uchun hamma shart-sharoitlarni va zarur imtiyozlarni yaratib beramiz. Fursatdan foydalanib barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Oqsoqollarimizni iloyim duolari amalga oshib, kelgusi yilimiz ham bu yilgidek serhosil bo'lsin, barakotli bo'lsin, tinchlik omonlik bo'lsin yurtimizda. Sog' salomat bo'ling. Tadbirda ushbu muhim investitsiya loyihalarining hamkorlari bo'lgan Mazdar kompaniyasi bosh ijrochi direktori Muhammad Jamol Al-Ramahi, China Energy Engineering Corporation kompaniyasi vitse-prezidenti Bu Yun, China Energy International Group kompaniyasi boshqaruv raisi Liu Zian, China Gijoba Group kompaniyasi boshqaruv raisi Lin Xiaodan, SEPCO 3 Dongfang Electric Corporation va boshqa kompaniyalar rahbarlari ishtirok etdi. Your Excellency President Shavkat Mirziyoyev, distinguished guests. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev janobi oliylari, xonimlar va janoblar. Men O'zbekistonda, xususan go'zal va betakror Toshkent shahrida bo'lib turganimdan juda xursandman. Bu yerni yana bir uyim deb bilaman. Janob prezident, meni COP28 sammitida do'stlik ordeni bilan taqdirlaganingiz va ishonch bildirganingiz uchun juda mamnunman. Bu men uchun yuksak sharaf. Mukofotni ikki mamlakat yetakchilari o'rtasidagi mustahkam aloqalar va ikkala xalq o'rtasidagi do'stlik nishoni deb bilaman. Mazdar kompaniyasi dunyodagi eng ilg'or kompaniyalardan biri hisoblanadi. Biz birinchilardan bo'lib sizning yuksak maqsadlaringizga ishonch bildirdik. Uni amalga oshirishga harakat qildik. Bularning barchasi siz boshlagan islohotlar natijasida amalga oshirilmoqda. Maqsad mamlakatingizga, xususan energetika tarmog'iga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb etish. Mazdar kompaniyasi esa O'zbekistonning qayta tiklanuvchi toza energiyani ishlab chiqarish bo'yicha sa'y harakatlarga ishonch bildirgan holda ushbu safga qo'shilishga qaror qildik. Bugungi kunda Mazdar kompaniyasi toza va qayta tiklanuvchi energiya manbalari ustida ishlash bo'yicha O'zbekistonning barcha hududlarida ish tizimini yo'lga qo'ydi. Umumiy qiymati 2 milliard AQSh dollardan ortiq bo'lgan quvvati 2 gigavattdan ortiq toza energiya manbalarini ishlab chiqarishni maqsad qilganmiz. Janob prezident, biz 2021 yilda Navoiyda 100 megavatt quvvatga ega bo'lgan birinchi loyihani amalga oshirdik. Bugun esa 1.2 gigavattdan ortiq bo'lgan toza energiya ishlab chiqaruvchi loyihalarni ishga tushirmoqchimiz. Bu Zarafshon, Sherobod, Samarqand va Jizzaxdagi loyihalardir. Bu aynan quyosh energiyasi bo'yicha Markaziy Osiyodagi eng katta dastur. Bu haqiqat. Bugungi kunda O'zbekiston qayta tiklanuvchi energiya bo'yicha mintaqaning yetakchisiga aylanmoqda. Mana shu yo'nalishda xorijiy investitsiyalarni jalb qilishda ilg'or. Mazdar kompaniyasi yillar davomida sizning yetakchiligingiz ostida muvaffaqiyatli loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Biz bugun yana bir kelishuvni amalga oshirdik. Qo'shimcha 2 gigavatt shamol va akkumulyator ishlab chiqarish bo'yicha loyihalarni boshlamoqchimiz. Kiritiladigan investitsiyalar hajmini esa 2 barobarga oshirib, 4 milliard AQSh dollariga yetkazamiz. Okay.
Barchasidan ham muhim bo'lgan bir jihat borki, bu Mazdar kabi global kompaniyaning uzoqni ko'zlagan O'zbekiston Respublikasining barqaror strategiyasiga bo'lgan ishonchi namunasidir. Janob Prezident, O'zbekistonning ushbu strategiyasini qo'llab-quvvatlayotganimizdan mamnunmiz. Chunki O'zbekiston 2030-yilga borib sarflanadigan energiya hajmining 3dan 1 qismini aynan qayta tiklanuvchi energiya manbalari bilan qoplashni maqsad qilgan. Biz ortga nazar solar ekanmiz. Mazdar kompaniyasining raisi butun dunyo mamlakatlarini mana shu g'oyaga chaqirdi. Jahon hamjamiyati global miqyosda 2030-yilgacha qayta tiklanuvchi energiya salohiyatini 3 barobarga oshirishni niyat qilgan. Biz shu maqsadda O'zbekistonda ish olib boryapmiz. So'zimning nihoyasida sizni bunday yuksak natija bilan qutlamoqchiman. Va COP29 sammitini ilk bor ushbu mintaqada o'tkazilishi belgilanganidan juda xursandman. Ishonchim komilki, O'zbekiston global maydonda barcha sohalarda sizning yetakchiligingizda katta namuna bo'lib xizmat qiladi. Under your leadership, we'll stand proud on the global stage with more remarkable achievement set to come. Thank you and shukran jazilan. Muhtaram prezident janobi oliylari, xonimlar va janoblar. Xitoy kompaniyasining vakili sifatida bugungi marosimda ishtirok etish men uchun ham sharaf, ham baxt. Energy China kompaniyasi nomidan O'zbekistonning energetika infratuzilmasini muvaffaqiyatli rivojlantirayotgani hamda iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyotda ulkan natijalarga erishayotgani bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ko'p yillardan beri korxonamiz O'zbekiston bilan chuqur hamkorlik qilib kelmoqda. Ayniqsa sizning va mutasaddilarning samimiy yordamingiz natijasida juda ko'p natijalarga erishyapmiz. Bu o'rinda sizlarga o'zimning minnatdorligimni bildiraman. China Energy uzoq yillardan beri O'zbekistonning energetika hamda infrastruktura sohasidagi qurilishida faol ishtirok etayotgan hamkori. Kompaniya yashil infratuzilma, qayta tiklanadigan energiya manbalari, ekologik toza qurilish materiallari va shu yo'nalishdagi boshqa loyihalarda ishtirok etib kelmoqda. Hozirga kelib korxonamizning O'zbekistondagi umumiy sarmoya kapitali 7 milliard AQSh dollardan oshdi. Ayniqsa, ikki davlat rahbarlarining hamkorligi natijasida korxonamiz Samarqand viloyatida joylashgan, investitsiya asosida barpo etilgan eng yirik sement zavodi va biz pudratchi sifatida qatnashgan Sirdaryodagi eng yirik gaz elektr stansiyasini muvaffaqiyatli ishga tushirdik. Har biri 500 megavatt quvvatga ega ikkita quyosh elektr stansiyasi loyihamizda ham hozirda dastlabki qurilish ishlari tugatilib, tarmoqqa ulanish ishlari kutilmoqda. Yangi energiya sohasida biz nafaqat ularni ishlab chiqarish, balki energiyani saqlash va ularning barqarorligini ta'minlashga xizmat qiladigan yordamchi infratuzilmalar qurish borasida ham muntazam sarmoya kiritmoqdamiz. Bunday real harakatlar bilan korxonamiz O'zbekistonning kam uglerodli, yashil energiyaga o'tish jarayonida o'zining salmoqli hissasini qo'shishni niyat qilgan. Energy China kelgusida davlatlarimiz rahbarlarining hamkorligini har tomonlama chuqurlashtirish, Xitoy va O'zbekiston o'rtasidagi mushtarak maqsadlarni amalga oshirishga qat'iy amal qiladi. Kompaniyamiz o'zining agar hamkorda talab bo'lsa, China Energy'da taklif ham bor. Umumiy qarashlar bo'lsa, umumiy manfaat ham bor degan g'oyalarga sodiq qoladi. Bizning kompaniyamiz mamlakatingizning har tomonlama rivojlanishida o'zining eng ilg'or texnologiyalari va mahsulotlari, qolaversa, amaliy ishlari bilan ishtirok etishda davom etadi. O'zbekistonda buyuk millat va buyuk prezident bor va albatta Xudo bergan quyosh va shamoli bor. Bulardan kelib chiqib aytishim mumkinki, bizga o'xshagan kompaniyalar uchun yetarlicha sharoit ham bor. So'zimning oxirida shuni aytmoqchimanki, biz O'zbekistonda ikkita quyosh va shamol elektr stansiyalari loyihasini muvaffaqiyatli amalga oshirmoqdamiz. Korxonamizning chet eldagi loyihalari doirasida O'zbekistonning o'rni alohida. Bu e'tibor va qo'llab-quvvatlaganliklari uchun barcha davlat idoralariga va do'st O'zbekiston xalqiga o'zimning minnatdorligimni bildiraman va rahmat aytaman. Thank you very much. Marosimda davlatimiz rahbari xorijiy hamkorlar bilan birgalikda yangi energetika quvvatlarini ishga tushirish va tarmoqqa ulashga start berdi. Xonimlar va janoblar, obyektlarni ishga tushirish marosimiga o'tamiz. Sahnaga
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari va Mazdar kompaniyasi bosh ijrochi direktori Muhammad Al-Ramahi janoblarini taklif qilamiz. Biz bilan jonli aloqada Sherobod, G'allaorol, Kattaqo'rg'on va Tomdi tumanlardagi quyosh va shamol elektr stansiyalari. So'z Sherobod studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida Mazdar kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan quyosh elektr stansiyasini tarmoqqa ulashga tayyormiz. So'z Kattaqo'rg'on studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanida Mazdar kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan quyosh elektr stansiyasini tarmoqqa ulashga tayyormiz. So'z G'allaorol studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Jizzax viloyatining G'allaorol tumanida Mazdar kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan quyosh elektr stansiyasini tarmoqqa ulashga tayyormiz. So'z Tomdi studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Navoiy viloyatining Tomdi tumanida Mazdar kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan shamol elektr stansiyasini tarmoqqa ulashga tayyormiz. Obyektlarni ishga tushirishga ruxsatingizni so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylarini va Birlashgan Arab Amirliklarining Mazdar kompaniyasi bosh ijrochi direktori Muhammad Al-Ramahi janoblarini obyektlarni ishga tushirishga taklif qilamiz. Tadbir qatnashchilari, navbatdagi obyektlarni ishga tushirish marosimiga yo'llaymiz. Sahnaga China Energy Engineering Corporation kompaniyasi vitse-prezidenti Wu Yun janoblari va China Gijobe Group boshqaruv raisi Lin Xiaodan janoblarini taklif qilamiz. Navbat Nishon va Qorovul bozor tumanlaridagi quyosh elektr stansiyalarini tarmoqqa ulash bo'yicha hisobotlarga. So'z Nishon studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Qashqadaryo viloyati Nishon tumanida China Energy Engineering Corporation kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan quyosh elektr stansiyasi elektr tarmoqqa ulashga tayyormiz. So'z Qorovul bozor studiyasiga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Buxoro viloyatining Qorovul bozor tumanida China Energy Engineering Corporation kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan quyosh elektr stansiyasini tarmoqqa ulashga tayyormiz. Obyektlarni ishga tushirishga ruxsatingizni so'raymiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylarini, China Energy Engineering Corporation kompaniyasi vitse-prezidenti Wu Yun janoblarini va China Gijobe Group boshqaruv raisi Lin Xiaodan janoblarini obyektlarni ishga tushirishga taklif qilamiz. G'oyalar insonga rag'bat beradi, rivojlantiradi. Mamlakatni rivojlantiradigan eng muhim faktor bu energiya. Shu nuqtai nazardan bugun mamlakat tarixidagi eng muhim tarixiy voqelik desak mubolag'a emas. Mana shu yerning o'zida, bir vaqtning o'zida 6 hududda 6 yirik megastansiyaga start berildi. 2400 megavatlik. Tasavvur qiling, 1991-2016 yillarda mamlakatda 25 yilda bor yo'g'i 3000 megavat quvvat yangilangan. Bugun esa bir vaqtning o'zida 2400 megavat quvvat milliy tarmoqqa ulandi. Bu yangilik mamlakat tarixidagi yangi yil arafasidagi O'zbekiston xalqiga eng pozitiv, eng motivatsion mega loyiha. O'zbekiston xalqiga tuhfa desek mubolag'a bo'lmaydi. Respublikamiz hayotida juda bir ajoyib voqea bo'ldi. Tarixiy voqea desam bo'ladi. Bu energiya yashilligi, shamol energiyasi. Bu birinchi qadam bo'ldi. Mana prezidentimiz aytdiki, energiyani kamida 3-1 qismi yashil energiya bo'lishi kerak. Aks holda bizni
ishlab chiqargan tovarlarimizni, mahsulotimizni 10 yildan keyin olmasligi mumkin. Bu qaysi energiya orqali ishlab chiqarilgan? Gaz yoki neft orqalimi? Yo'q, yashil energiyami? Agar yashil desangiz, olishadi. Kelajagimiz uchun ham bugun juda katta qadam qo'yildi. Undan tashqari, nafaqat ishlab chiqarish, balki energiyani yetkazish masalasi ham bor, uni saqlash masalasi ham bor. Prezidentimiz ko'tarildiki, mana shu narsalarni, texnikalarni o'zimizga chiqarishimiz kerak endi. Prezidentimiz juda uzoqni ko'zlab ishlayaptilar. Kelajakda ma'lumanki, mana bu sohada ham kelajagimiz parloq bo'ladi. Нет, большой шаг для Узбекистана, большой шаг для партнёрства. Бу Ўзбекистон учун ҳам, ҳамкорларимиз учун ҳам катта қадамларнинг ташланиши бўлди. Жуда қувончли ва тарихий воқеа. Бу жараёнда Ўзбекистон президентининг эътибори ва қўллаб-қувватлаши алоҳида эътирофга сазовор деб ўйлайман. Келгусида Ўзбекистон ва Бирлашган Араб Амирликлари ўртасидаги ҳамкорликни янада кенгейтирамиз. Юртингизнинг бошқа ҳудудларида ҳам лойиҳаларимизни амалга оширамиз. Бугун старт берилган 4 та лойиҳамиз энергия беришни бошлади. Шамол стансиясы тўлиқ қувватга 2025-йилда чиқади. Кейинги йилга ҳам 3 та лойиҳани тўлиқ ишга тушириб, қурилишларини якунлаймиз. На следующий год открыть еще 3, полностью запустить, окончить строительство. I'm so excited to be attend this kind of activity. Bunday keng ko'lamli tadbirda ishtirok etganimdan juda xursandman. Kompaniyamiz O'zbekiston bilan hamkorlikka katta e'tibor qaratadi. Davlatingiz rahbari ko'magi bilan barcha loyihalarimiz o'z vaqtida amalga oshirilmoqda. Mamlakatingiz prezidenti o'z nutqida hamkorligimiz bundan keyin ham rivojlanib borishini alohida ta'kidladi. U kelgusi yilda Xitoyga tashrif buyurish niyatida ekanligini ma'lum qildi va bu so'z kelajakda ham xuddi shunday yashil loyihalar amalga oshirilishidan dalolat beradi. Bu tizimlarni ishga tushirilishda shaxsan muhtaram prezidentimizni o'zlarini tashabbuslari bilan shu bilan birga mana shu O'zbekistonni dunyo hamjamiyatida yashil energetikasi bo'yicha oldingi qatordagi davlatlar biriga aylantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlarni bilaman. Biz shu kungacha asosan elektr energiyani mana shu eng qimmat baho hisoblangan tabiiy gaz yoqish orqali issiqlik elektr stansiyalarida elektr energiyasi ishlab chiqarilgan. Mana bugungi mana amalga oshirilayotgan shamol energiyasidan foydalangan holatda shu bilan birga quyosh energiyasidan foydalangan holatda 6 ta stansiyalarni ishga tushirilishi mana bu birinchi navbatda xalqimizni mana shu energiyaga bo'lgan ehtiyojini ishlab chiqarishi, energiyaga bo'lgan ehtiyojini qoplash bilan bir qatorda mana eng arzon, samarali hisoblangan yashil energetikani mana rivojlanishi uchun ham katta bir turtki bo'lyapti. Shu bilan birga mana shu sohalarda yoshlarimizni yuqori malakali kadrlar qilib tayyorlashga shu noananaviy qayta tiklanuvchan energiya manbalarini ishlab chiqarish texnologiyasi bo'yicha yuqori salohiyatli kadrlar tayyorlashda ham mana muhim omil bo'lib xizmat qilyapti. Shu bilan birga qimmatbaho hisoblangan tabiiy gazni tejalishi, tabiiy gazdan esa uni chuqur qayta ishlash orqali yana kimyo sanoatini rivoji, yana yuzlab mana shu minglab yoshlarimizni ish bilan ta'minlanishiga mana bu asos bo'ladi. Bundan ro'parasi 2 yil muqaddam aynan Sherobodda quyosh fotoelektrostansiyasining tamal toshi qo'yilish jarayonlaridan reportaj tayyorlaganman. O'shanda bu stansiya bizning xayollarimizda gavdalangan. Bugun esa hayotimizda mana shunday katta yirik fotoelektrostansiyani qurish imkoniyati paydo bo'ldi. Birgina Birlashgan Arab Amirliklarining o'zi hali tariximizda bo'lmagan o'nlab milliard dollarlik sarmoyani mamlakatimizga kiritmoqda. Bo'lganda ham to'g'ridan-to'g'ri yo'naltirilmoqda. Buning nomi katta mehnat evaziga barpo etilgan ishonch. Surxondaryoda quyosh yil 12 oy bo'ladi bundayganda. Shu quyoshdan aytali elektr energiyani olish mumkinmi degan odamlarning xayolida bor edi. Bu ishlarning tepasida albatta muhtaram prezidentimiz Surxondaryoligini hammamiz bilamiz. Quyosh batareyasidan olingan elektr energiyani Surxondaryoning 3 million xalqini elektr energiyani ta'minlaydi. Bu chakana narsa emas-ku azizlar. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida Mazdar kompaniyasi tomonidan qurilgan, qiymati 344 million AQSh dollari, jami quvvati 457 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektrostansiyasi mamlakatimizda aholiga xizmat ko'rsata boshlayotgan 7 ta quyosh elektrostansiyasidan biri, quvvati bo'yicha esa 5-inchisi hisoblanadi. Bu joyda tepalik, adirlik 600 gektarda hech narsa yo'q joyida bugun
ko'rib hayron qilyapmiz. Xalqimizning uyiga yorug'lik, sanoat korxonalarini rivojlantirishga imkon, ish joylari paydo bo'lganligini qisqa fursatda qilinganligini ko'rib hayron qolib turibmiz. Bugun mana shu marosimda ham qatnashdik. Juda quvonchli bo'ldi. Kuchimizga yanada kuch qo'shilganligini sezdik. Mana shunday uzoq hududda qurilgan elektr stansiyamiz bugungi kunda bizni Surxondaryoning kelajagini belgilab berayotganligi, uning ustiga yashil energiya ekanligini ko'rib, bunaqa quvonchlar juda ham ko'p bo'lyapti. Mazkur fotoelektrostansiya yiliga 1 milliard 40 million kilovat soat elektr energiya ishlab chiqaradi. Taqqoslash uchun faraz qilaylik, bu miqdordagi elektr energiya Surxondaryo viloyatini 100% elektr energiya bilan ta'minlashga yetadi. Ushbu hajmdagi elektr energiya yurtimizdagi 433 mingdan ziyod xonadonning 1 yillik yoki 5 million 200 mingta xonadonning 1 oylik iste'moliga tengdir. Xo'sh, surxonliklar nima deydi? İlgari mana yoshimiz 80dan oshib, bunday o'zgarishlarni hech kutmagan edik-da. İlgari Surxondaryoga chet el investorlari kelmagan. Bugun mana bizga intilyapti. Chunki bizda tinchlik, xotirjamlik bo'lgani uchun chet el investorlari kelib, ko'rib, mana shu yerda shunday ishlar qilamiz deb biz bilan O'zbekistonimizga kelyapti. Bunda hurmatli prezidentimizning cheksiz xizmatlari bor desak bo'lar. Albatta ularni ishontirayapti, inontirayapti, ko'rayapti ular. Shuning uchun bizda mana shunday xalqimizni intilishlarini, tinch xotirjamligimizni, to'q farovonligini ko'rib yanada intilyapti. Ushbu elektr stansiyaning ishga tushirilishi natijasida yiliga 315 million kubometr tabiiy gaz zaxiralari tejaladi. Qolaversa atmosferaga 405 ming tonna zararli gaz chiqishining oldi olinadi. Ushbu hajmdagi tabiiy gaz zaxirasi esa 131 mingdan ziyod xonadonning 1 yillik iste'molini tashkil qiladi. Bu tarixiy pallalar sababi qiymati 180 million AQSh dollariga teng. Quvvati 220 megavatt bo'lgan Kattaqo'rg'on quyosh fotoelektr stansiyasi tarmoqqa ulamoqda. Bu loyihani cho'l bo'ylab yastangan yashil quvvatlar deb atash mumkin. Sababi e'tibor qiling, mana shu maydon bo'ylab oz emas naqd 452 mingta quyosh panellari o'rnatilgan. Ulardan hosil bo'ladigan energiya qaynoqlarini, elektr hajmini esa o'zingiz tasavvur qilavering. Dunyoning 40dan ortiq davlatida eng yirik quyosh, shamol elektr stansiyalari va batareyalarini boshqarib kelayotgan Masdar kompaniyasi bilan hamkorlikda yana bir katta loyiha aynan Samarqandning Kattaqo'rg'on tumanida amalga oshirilgani bejiz emas. Chunki mana bu dalalar yirik quyosh fotoelektr stansiyasiga aylandi. Mazkur yirik loyiha prezidentimizning 2022 yil 14 yanvarda imzolangan Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida quvvati 220 megavatt bo'lgan fotoelektr stansiyasi qurilishini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida amalga oshirildi. Biz agar Kattaqo'rg'on tumanini misolda ko'radigan bo'lsak, bir kunlik iste'moli 30-35 megavatt. Bu yerda 220 megavatt elektr energiya beradi. Bu degani Samarqand viloyatining yarmini elektr energiya bilan ta'minlaydi degani. Bitta elektr energiyasi haqida gapiradigan bo'lsak, to 16 yilgacha. Agar bir soat, bir sutkada yongan deb o'sha xonadon uchun bayram edi. Bitta Kattaqo'rg'on tumanida agar aytadigan bo'lsak, buni juda katta sement zavodi ishga tushirildi. Prezidentimiz oboradigan siyosatdan odamlarimiz mingdan ming rozi. Bundan tashqari ikkitagina g'ish zavodimiz bor edi. Hozir 22 ta g'ish zavodimiz. G'ishimiz bittasi 1.5 ming so'm edi. Hozir 600 so'm, 700 so'm, 800 so'm. Amundan xalq rozi bo'lsa kim rozi bo'ladi? Mana qarang, mana shunday kunlarga muhtaram prezidentimizning sharofati bilan, muhtaram prezidentimizning keng qamrovli islohotlarni olib borayotgani sharofati bilan xalqimizga kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan jonlarini fido qilib ishlayotganlarining sharofatiga mana shunday narsalar tashkil bo'lyapti. Respublikamizda nafaqat quyosh elektr stansiyasi, balki shamol elektr stansiyasi, GESlar qurilib, juda ko'plab energiya manbalari yaratildiki, xalqimiz bundan farovon hayot kechiryapti. Stansiya to'liq ishga tushirilgach, bu yerda yiliga 500 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Mazkur hajmdagi elektr energiyasi esa yurtimizdagi 208 mingdan ortiq xonadonning 1 yillik iste'moliga tengdir. Kattaqo'rg'on elektr stansiyasining ishga tushirilishi natijasida yiliga 152 million kubometr tabiiy gaz zaxiralari tejaladi. Yana bir ahamiyatli jihati, stansiyani qurish davomida bu yerda 700 ta loyiha to'liq quvvat bilan ishga tushgandan keyin esa 30 ta yangi ish o'rni yaratildi. Bu esa shuncha oilaga baraka kirib, o'rtacha 4 ming nafar odamning hayoti farovonlashganini anglatadi.
Jizzax viloyatining G'allarol tumani. Bundan bir yil oldin bu qir adirliklarda katta bir loyiha amalga oshiriladi desa ishonmas edik. O'zbekiston prezidentining 2022 yil qabul qilgan qarori bilan Birlashgan Arab Amirliklarining Mastar kompaniyasi hamkorligida ushbu loyiha amalga oshirilishi boshlandi. Aynı vaqtda biz G'allarol tumanining eng yuqori nuqtalaridan birida turibmiz. Bu yerda quyosh yil 12 oy nur sochadi. 600 gektar yer maydonida barpo etilgan quyosh fotoelektr stansiyasi 6 oyda qurib foydalanishga topshirildi. Bu qisqa fursat, ammo O'zbekiston xorijiy hamkorlar bilan uning birinchi bosqichini muvaffaqiyatli bajarishga erishdi. Loyihaning umumiy qiymati 187 million dollarni tashkil etadi. Ta'kidlash joizki, ushbu yirik hajmdagi loyihani hayotga tatbiq etish uchun Birlashgan Arab Amirliklarining Mastar kompaniyasi tomonidan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilindi. Ishlab chiqarish quvvati 220 megavatni tashkil etadi. Loyiha ishga tushishi bilan bu yerda yiliga 500 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bu 28 mingdan ortiq xonadonning bir yillik iste'moliga tengdir. Prezidentimizning mana shunday loyihalarni amalga oshirishi, albatta buning hammasi xalqimizni o'ylab, elimizni o'ylab qilinayotgan ishdir. Men masalan yoshim mana 70 ga borayapti. Bunaqa ishlarni biz ko'rmaganmiz. Yangi O'zbekistonda mana bitta yana juda ulkan loyiha foydalanishga topshirildi. Bu albatta yangi O'zbekistonda qilinayotgan ishlarni qisqa muddatda mana shunaqa katta loyihalar amalga oshirilayotganligi bu to'g'ri yo'ldan ketayotganimizni belgilab beryapti. Shunaqangi katta ishlar amalga oshirilyaptiki bugungi kunda. Buni albatta hammamiz ko'rib O'zbekistonni butun dunyo e'tirof etyapti. Ushbu quyosh fotoelektr stansiyasining ishga tushishi yurtimizdagi boshqa stansiyalar uchun qo'shimcha hajmdagi energiyani ishlab chiqarishga xizmat qiladi. Misol uchun, tejalgan tabiiy gazdan yana qo'shimcha 874.5 million kilovatt soat elektr energiyasini ishlab chiqarish mumkin. Loyihani to'liq quvvatda ishga tushishi bilan yana qo'shimcha 300 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Mana bugun biz mana shunday joyda turibmiz. Kecha bu joylar hech narsa bitmaydigan, el uchun, xalq uchun xizmat qilmaydigan shunday tashlandiq joylarda mana bunday joyning bino bo'layotganiga elimiz, xalqimiz qanday xursandmiz. Mana bugun prezidentimiz tashabbusi bilan ertangi kunim uchun deb yaratilayotgan bunday elektr energiyani biz chin dildan xursand bo'lib kutib olamiz. Bu elimiz uchun, ertangi kun, kelajak avlod uchun yaratilayotgan kun deb bilaman. Biz bunday kunlardan faxrlanamiz. Bunday faqatgina bitta narsa biz xalqimizdan, elimizdan iltimos qilishimiz kerakki, bunday qurilayotgan narsalarni ertangi kun uchun asrashimiz kerak. Bu o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Bu juda katta mablag'lar hisobiga bo'layapti. Elim xalqim foydalansin deb olib kelgan pullar hisobiga bo'layapti. Men o'zim xalq ta'limida ko'p yillardan ishlagan bo'lsam, bunaqa holatlarni ko'rmaganman. Maktab deymsizmi, bog'cha deysizmi, mana bunga o'xshagan bir elektr energiya ishlab beradigan shunaqangi bir joylar yaratilayotgandan men o'zim chin dildan xursand bo'laman. Prezidentimizning Navoiy viloyatida quvvati 500 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyasini qurish investitsiya loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori loyihani samarali tashkil etishda muhim omil bo'lmoqda. Ushbu shamol elektr stansiyasini qurish investitsiya loyihasiga start berilganiga uncha ko'p bo'lmadi. O'tgan qisqa vaqt davomida yirik majmuadagi 393 gektar yer maydonida elektr energiyasini ishlab chiqaruvchi uskunalar o'rnatilib, ishlar jadal sur'atda davom etmoqda. E'tiboringizni loyihaning ahamiyati va imkoniyatlariga qaratamiz. Mazkur shamol elektr stansiyasining qiymati 600 million AQSh dollari, jami 500 megavatt quvvatga ega. Qurilish jarayonlarida Goldwind kompaniyasining dunyodagi eng zamonaviy shamol turbinalari o'rnatilmoqda. Mazkur yirik loyiha doirasida jami 111 ta shamol turbinasi o'rnatiladi. O'tgan vaqt mobaynida shamol elektr stansiyasini barpo qilish bo'yicha katta qadamlar tashlandi. Hozirda 25 ta turbinamiz, ya'ni 100 megavattdan ortiqroq turbinamiz o'rnatilgan. Ushbu loyihamiz 100% ekologik toza. Hozirda qurilish davrida xorijiy ishchilarni jalb qilganmiz va ko'proqgina mahalliy ishchilarga urg'u berganmiz. Hozirda 260 ta mahalliy ishchi va 160 ta Xitoy Respublikasidan ishchilar olib kelingan. Mintaqadagi eng yirik shamol elektr stansiyasi O'zbekistonda ish boshlamoqda. Bugun stansiyasining ilk 100 megavatt quvvati ishga tushirilishiga start berildi. 2025 yil yakuniga qadar ushbu stansiyaning quvvati bosqichma-bosqich to'liq ishga tushirilgach 500 megavatt quvvatga chiqariladi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu qir adirlarda shamol elektr stansiyasini barpo qilish
bejiz tanlanmagan. Sababi yilning 4 faslida ham bu yerlarda shamol juda ham kuchli bo'ladi. Mutaxassislarning e'tirof etishicha, aynan siz tasvirda ko'rib turgan mana bu shamol turbinalarning balandligi 97 metr, shamol paraklarining uzunligi esa 77 metrni tashkil qiladi. Qancha shamol kuchli bo'lsa, aynan mana shu shamol turbinalarida elektr energiya ishlab chiqarish quvvatlari va imkoniyatlari ham shuncha ko'p bo'ladi. Albatta bunda yirik loyihalarni amalga oshirish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Malakali mutaxassislarning aql-zakovati, fidoyligi va katta mehnat talab qilinadi. Bular hammasi inson manfaatlari uchun bo'layotgan. Ilgari bunday narsalar ilgari yettiqlab tushishga kirilmagan. Qarang, ularning hammasi muhtaram prezidentni olib borayotgan dona siyosati tufayli. Qayerda bo'lmasin biz prezidentimiz uchrashuvlarda bo'lsa, Birlashgan Millatlar Tashkilotining assambleyalarda gapirgandan birinchi o'rinda xalq manfaatini qo'yapti. Shamol energiyasi, elektr energiyasining qurishgani ayni muddao bo'ldi. So'ng bular uzatilayotgan. Ana shunday yerda men ko'rib xursand bo'ldim. Hech kim o'ylamaganda. Ha, men buni ko'rgan taassurotlarimni qishloqqa borsam hammaga aytaman. Shuni men ilgari televizorda ko'rayotdim, eshitayotdim. Hozir o'z ko'zim bilan ko'rib turganman. Qoyil, shularni tadbirda amalga oshirganlarga ming bor rahmat deb aytamiz shuna prezidentimizga ham. Bu yerlar bo'sh yotgan, hech narsa yo'q dala yerlar edi. Mana qarangizlar, o'zgarishga qarangizlar. Bunday o'zgarish bo'ladi deb hech kim senmagan. Uyqtab tushunida kirmagan. Mana buning bari bizning prezidentimizning orqasida energiya bo'lsa, barlik narsa bo'ladi. Barlik salalarda damu bo'ladi. Barlik yaxshiliklarning bari bo'ladi. Mana xalqimiz uchun, xalqimizning aloqatini yaxshartish uchun, o'nerkasi o'rindarining qurilishi uchun mana o'sinda shaxdaylar yaratib beribdi. Prezidentimizga ulkan rahmat. Endi mega loyihaning ahamiyatiga to'xtalamiz. E'tibor bering, stansiya to'liq ishga tushirilgach, yiliga 1 milliard 800 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bu hajmdagi elektr stansiyasi yurtimizdagi 750 mingta xonadonning 1 yillik iste'moliga tengdir. Yana bir ahamiyatli jihati, yiliga 545 million kub metr tabiiy gaz tejalishiga erishilib, atmosferaga 720 ming tonna zararli gazlar chiqishining oldi olinadi. Hech kim yetmagan narsa, odam senmaydigan narsa deb dalada shamoldan to'q beradi degan o zaman men bu zaman tushimizga ham kirmagan. Bu 2-3 yilda shunday barbod etiladi degan hech kimning o'yinda yo'q. Biz bugun o'ta quvonchlimiz. Rahmat deymiz. Qashqadaryo tarixidagi ilk quyosh fotoelektr stansiyasi bir paytlar biydek cho'l bo'lib yotgan ushbu hududning 1048 gektar maydonida qad rostlamoqda. Mana mavjud imkoniyatni ishga solish, foydalanilmayotgan salohiyatni yuzaga chiqarish natijasi. Bugun davlat rahbari ham shuni istayapti. Qisqa fursatda, ammo yirik masshtabda amalga oshirilgan mega loyiha. Hech kim o'ylamagan shu qisqa muddatda elektr energiya ishlab chiqariladi deb. Bu juda xursandchilik. Dunyodan do'stlar izlayapti prezidentimiz. Mana shu bu elektrostansiyamizdan mana do'stlar, xitoylik hamkorlarimiz ishtirokida, ularning hamkorligida bunyod etilyapti. Prezidentning mana shu qarori asosida qilingan ishlar juda o'z vaqtida va o'rinli bo'lyapti. Qog'ozda belgilangandan keyin mana 6 oy ichida shuncha ishlar bo'lgan, buni ko'rib tasavvuringa sig'dirmaysan. Energiya bor, suv bor, hayot bor. Shu ikkalasini mahkam ushlash kerak. Shu ikkalasiga eng e'tiborni qaratish kerak. Bu prezidentning siyosati O'zbekistonni kelajagi porloq bo'lishi uchun qilinadigan ishlar bu. O'zbekistonning faol pragmatik tashqi siyosati mamlakat yetakchisining xorijiy davlatlar bilan o'zaro manfaatli va do'stona aloqalari bugun mamlakatda yirik investitsiyaviy loyihalarni amalga oshirishga zamin yaratmoqda. Qiymati 400 million AQSh dollari, umumiy quvvati 500 megavatt bo'lgan mazkur quyosh fotoelektr stansiyasi ham ana shu sayi harakatlar natijasi. Xitoyning China Gejoba Group kompaniyasi tomonidan amalga oshirilayotgan ushbu loyihaning 200 megavatt quvvati tarmoqqa ulandi. Hozir O'zbekistonda davlatingiz rahbarining investitsiyalarni mamlakatga jalb etish borasidagi faol tashqi siyosati ko'rib turganingiz ushbu yirik loyihani amalga oshirish imkonini berdi. Albatta, bu jarayonda O'zbekiston-Xitoy munosabatlarining strategik darajaga ko'tarilayotgani ham muhim ahamiyatga ega. Bugun loyihaning ilk bosqichini ishga tushirdik. Bu sanoat va ishlab chiqarish rivojlanib borayotgan O'zbekiston uchun ayniqsa ahamiyatli deb o'ylayman. 2024 yilda fotoelektr stansiyamiz to'liq ish boshlaydi. Yangi O'zbekistonda mana shunday yashil loyihalarni barpo etayotganimizdan mamnunmiz.
Nishonda foydalanishga topshirilgan mazkur fotoelektr stansiyasi atmosferaga 440 ming tonna zararli gazlar chiqishini oldini oladi. Viloyatning qariyb 60%ini elektr energiyasi bilan ta'minlash quvvatini yaratadi. Haqiqatan ham davlatimiz rahbari tomonidan keyingi 5 yil davomida energetikani taraqqiy ettirish, modernizatsiya qilish, xususan energetikaga yashil texnologiyalarni olib kirish bo'yicha juda katta loyihalar amalga oshirilmoqda. Ana shu loyihalardan eng muhimi, eng katta quvvatlisi 500 megavatlik katta quyosh fotoelektr stansiyasi Qashqadaryo viloyatida qurildi. Bu albatta Qashqadaryo viloyatini, mamlakatimizni iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirish uchun aholini barqaror elektr energiya bilan ta'minlash imkoniyatini beradigan bir inshoot bo'lib xizmat qiladi. Bundan bir 10 yil avval biz oliy ta'lim muassasalarida mutaxassis olimlar talabalarimizga magistr ishlarini quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi bo'yicha berganimizda ustimizdan kulgan holatlar ham bo'lgan. Bu ertak deb tuyulgan. Mana bugun bizda mo'jiza emas, haqiqiy real voqelikka aylandirsak xato bo'lmaydi. Juda katta mana sarhadlar bir vaqtda bo'sh bo'lgan cho'lda mana shunaqa zamonaviy Yaponiya kabi Germaniya, Xitoyda qurilgan, ishlayotgan stansiyalar bizda paydo bo'lishi bizni kelajagimiz uchun juda katta bir asos bo'lib xizmat qiladi. Tahlillarga ko'ra, mamlakatimizda quyosh energiyasidan foydalangan holda 600 milliard kilovat-soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati mavjud. Bu mamlakat energiyasiga bo'lgan talabdan 8 barobar ko'p degani. Demak, bu qat'iyatli maqsadga erishishning dastlabki natijasi Navoiyning karmanasida bo'y ko'rsatgan bo'lsa, endilikda Qashqadaryoning ham ana shunday maqtansa arziydigan quyosh fotoelektr stansiyasi bor. Maydondagi mega loyiha Buxoro viloyatidagi ilk quyosh fotoelektr stansiyasi. Ushbu loyiha to'liq ishga tushgach bu yerda yiliga 1 milliard 100 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati vujudga keladi. Bu 458 ming xonadonning 1 yillik yoki bo'lmasa 5 million 500 xonadonning 1 oylik elektr energiyasi iste'moliga teng ko'rsatkich. Xalqning ertangi kunini ko'ra bilish, xalqning turmush sharoitini yanada yaxshilash maqsadida Qorol bozor mana siz bilan biz o'tirgan bu maskan cho'li dasht. Mana shu cho'li dashtda shunday bir zamonaviy inshoot quriladi deb kim o'ylagan edi? Kimni xayoliga keldi? Shunday katta qurilishning poydevorini qo'yilishi bunga rahmat prezidentimizning olib borayotgan sa'y-harakatlariga. Viloyatimizda, tumanimizda qilinayotgan o'zgarishlarning naqadar olijanobligi. Bu o'zi bo'layotgan narsa emas. Ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Shunga guvoh bo'lyapmiz. Erta shuni nasib bo'lsa, xalqimizni farovon turmushida chiroyli kun bo'lishiga ishonchimiz bor. Biz shunga ishonamiz. Ertangi kunimizning charog'on bo'lganligi uchun bizga kerak bo'lgan elektr energiyamizni ta'minlab berilishi, suvning ta'minlab berilishi, gazning ta'minlab berilishi xalqqa shuda. Boshqa nima kerak? Loyiha Xitoy investitsiyasi asosida mamlakatda ish boshlagan 2 egiz mega loyihaning biri. Qiymati 400 million AQSh dollari to'liq quvvat ish boshlagach, viloyat ehtiyojining 91%ini birgina o'zi ta'minlay oladi. Buxorodagi 500 megavatt quvvatga ega fotovoltaik loyiha. Bu China Energy Construction Group, Gas Hope Ocean Investment Company tomonidan investitsiya qilingan va qurilgan elektr stansiyasi loyihasi. Muhandislik inshooti ikki zonaga bo'lingan: nasos stansiyasi va fotovoltaik zona. Nasos stansiyasining qurilishi avgust oyining oxirida boshlandi. Qurilish muhandislik loyihalash bo'limiga 200 ga yaqin quruvchi va elektr o'rnatish bo'limiga 150 nafar Xitoy tomonidan mutaxassis jalb qilindi. Offshore investitsiya kompaniyasi va mahalliy hokimiyat organlari ko'magida butun loyiha muntazam ravishda rivojlanib bormoqda hamda joriy yil oxirigacha tarmoqqa ulanish va elektr energiyasini ishlab chiqarishni ta'minlay oladi. Kompaniyamiz China Energy Construction Group Vietnam, Turkiya va boshqa mamlakatlarda ko'plab fotovoltaik, shamol va boshqa yangi energiya loyihalarini amalga oshirdi. Ammo O'zbekistondagi ushbu loyiha eng katta quvvatga ega. Hukumat bizning ishimizni juda qo'llab-quvvatlaydi. Bundan albatta juda minnatdormiz.
Albatta mana shunday inshootning Qaravul bozor tumanida qurilishi, mana shunday sahroning qoq o'rtasida qurilishi biz uchun, bizni xalqimiz uchun katta bir mo'jiza bo'ldi desam adashmayman. 1000 gektar maydonga qurilyapti-da bu narsa. Bu albatta nafaqat Qaravul bozorliklar, balki butun viloyatimiz xalqi uchun ham bayramona kayfiyat bag'ishlaydigan darajada holat bo'ldi desam adashmayman. Mana bunaqa quyosh elektr stansiyasi 7 uxlab tushimizga ham kirmagan. Bu barcha mana bu ishlab chiqarish korxonalari, tashkilotlarga ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Birinchidan, ikkinchidan qanchadan qancha ish o'rinlari yaratilyapti. Bu xalqimiz uchun ham, mehnatga layoqatli xalqimizni bandligini ta'minlashga qanchadan qancha yordam beradi. Minglab xonadonlar va yangi korxonalarni yashil energiya bilan ta'minlashga xizmat qiluvchi mazkur loyihaning yakuniy bosqichi 2024-yilning sentyabrida to'liq ishga tushirilishi rejalashtirilyapti.